Hazarasp dehqon bozori Komiga bozor ko'rinadigan Ko'lla gidiyor. Andarxon, Suxon, Ko'lla bor. Yangi meva bozor, semishka qilib hamma shundan bor bu yerda. Yana qarab ketsak, xudo xohlasa, go'sht ham kesgan qarab ketamiz. Hazarasp dehqon bozori. Simisha geldimi? Simisha gelmedi mi? Assalomu alaykum. Keldi, ertaga bo'ladi, ertaga olasiz endi chiroyli qilib. Ertaga deysiz, oq simisha keldimi, kelmadimi? Semishka ham keldi, qora semishka Qani, ham qani, keldi. Qani? Ertaga bo'ladi endi, bu kelolmay qoldik hozir. Hey, anchadan beri aytasiz, kelmadi, Ya bu kelmadi. safar hozir shofir yo'lda, gaz bo'lmay yo'lda qolib ketdi. Yo bo'lmasa konkret bo'lardi. Ertaga aniq keladimi oq Ertaga simishga? aniq bo'ladi, ertaga bir reklama qilasiz. Oq semishka, qora semishka. Hazil qilmang lekin siz. Hammasidan. Ertaga keladimi rosa? Ertaga aniq keladi. Bo'ldi, tamam. Qara simishga, oq simishga hammasidan bor. Optimal chindan marta shunda. Optimga 25 ming 25 berib ming so'm. turibmiz. Ha. Tuzlangan, tuzlanmagan hammasidan bor. Sho'ridan ham bor, sujisidan ham bor, oqidan ham bor, hamma xilidan bor. Nomerlarimni aytib qo'yasizmi ya? Nomerlar 93lik 557 89 35. Yana. Kelaverasiz, xohlasa, shimishga kerak bo'lsa. Asa sog'im, salomatim, hammasi turib, xohlasa. To'ylar ham bor, qo'llar bor yana. Assalomu alaykum aka, jonimiz yaxshimi? Surxon qo'llar. Kola 7000 so'm, 7000. ko'tarilgani yo'q. 7000 bo'ldi. Ha, 7000 so'm. Bo'ldi. Ya. Ko'rsating, butun qovun. Bo'ldi. Yaxshi, sog' bo'ling. Yaxshi.